Piyoda yurish, jismoniy mashg'ulotning ushbu turi keksa yosh uchun birdek foydali. Davlatimiz rahbarining sog'lom turmush tarzini keng targ'ib etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon ijrosini ta'minlash asosida ushbu yo'nalishga ham katta ahamiyat qaratilib, yurish marafonlari va turli aksiyalar tashkil etilmoqda. Kuni kecha Qumqo'rg'on tumanida sog'lomlashtirish tadbirlaridan navbatdagisi o'tkazildi. Qumqo'rg'on tumanida ham bugun yurish marafoni bo'lyapti. Biz esa mana shu marafonda qatnashyapmiz bevosita. Hozir tuman rahbaridan bugungi marafon haqida ma'lumotlar olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli vohadoshlar. Biz birinchi marta yurgan paytlarimizda 150-160 ta odam bo'lardi. Shu 15-20 kun oldin yurib boshlagan paytlarimizda. Mana qarib hozir ko'rib xursand bo'lyapmiz. Xalqimizni, Qumqo'rg'on tumanimizni o'zi ko'rib turibsiz, mingdan oshib ketdi yurayotgan insonlar. Bu birgina markaziy mana shu o'zimizni istirohat bog'imizda emas, balki boshqa joylarimizda ham mana hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan barcha tuman shahar markazlarida chiroyli yo'lakchalar tashkil qilyapti. Bizning tumanimizda ham yo'lakchalarimizda ham mana hozir ko'rib oqsoqollarimizni juda xursand bo'ldik. Mana shu yurish albatta bu yosh tanlamaydi, yosh ulug' ham, o'rta yosh ham, yoshlarimizga ham kerakli bo'lgan sportni bir turi deb o'ylaymiz. Tong sahardan boshlangan yurish marafonida tuman hokimligi barcha muassasa va tashkilotlar rahbarlaridan tortib, keng jamoatchilik vakillari ham faol ishtirok etishdi. Ma'lumotlarga qaraganda, inson qaysidir odatni shakllantirish uchun kamida 60 yoki 70 kun davomida ushbu mashg'ulot bilan muntazam shug'ullanishi kerak ekan. Jismoniy tarbiya hamda ommaviy sport bilan doimiy shug'ullanish borasida to'xtaladigan bo'lsak, sog'lom turmush tarzi bo'yicha hayotiy ko'nikmalarni shakllantirish orqali har bir insonda kasallikka qarshi kuchli immunitet hosil qilishga ham erishish mumkin ekan. Bundan tashqari zararli odatlardan voz kechish, to'g'ri ovqatlanish tamoyillariga amal qilish kabi jihatlar ham o'z-o'zidan shakllanib boradi. Muntazam ravishda shu marafonga qatnashaman. Bu ham sog'lig'imizga, ham kayfiyatimizga juda yaxshi ta'sir qiladi. Kuniga 5000-7000 qadamgacha, 10000 qadamgacha imkoni bo'lsa bosib o'tamiz. Bu endi har tomonlama prezidentimizning aholining sog'lig'ini mustahkamlash borasida olib borayotgan ishlariga juda bir yaxshi bir ko'tarinki kayfiyat bag'ishlaydi. Rahmat. Yurish marafoni doirasida ertalabki badan tarbiya mashqlari ham bo'lib o'tar ekan. Biz esa jarayonni kuzatib boramiz. Bahonada o'zimiz ham jismonan chiniqib olyapmiz. Tongi yurish orqali barchaga shijoat tilab qolamiz. Ta'kidlash joizki, jismoniy va ma'naviy sog'lomlikning asosi bo'lgan bu kabi tadbirlar aholi orasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir.